Sofiyani yong'oqlik слойка sini tayyorlaymiz. Bunaqa mazaliligini bilganimda har kuni tayyorlardim, qizlar, ishonaveringlar. Chunki sovumasidan уже tugadi. Bolalarim ham, o'zim ham mazza qilib issiqqina kapuchinolar bilan yeb oldik, qizlar. Sizlarga ham ilinib retsept oldim. Buning uchun tayyor shunaqa xamirdan foydalandim. Yoyib olgandan keyin sariyog'ni eritib, shunaqa surib oldim. Uni ustidan yong'oqlarni maydalab, qachondan beri yotadi shu yong'oq yeyilmasdan, shu yong'oqlarni chiroyli qilib sochib chiqamiz. Uni ustidan shakarni ko'pgina qilib sepib chiqamiz va xamirimizni ikki yovuchini shunaqa olib kelib bir xilda qilib olamiz va shu ko'rinishda kesib chiqamiz hammasini. Kesganimizdan keyin 2 marta aylantirib burab qo'yamiz. Bo'ldi, qizlar, shunaqa oson retsept. Va tuxum surib ustiga 180 gradusda chiqdi. Issiqqina kofe kapuchinolar bilan ketadigan ekan u, qizlar, ishoninglar.